Assalomu alaykum obunachilar, kanalimizga takror xush kelibsizlar. Azizlar, men kecha shu short videomda, ya'ni xudo xolasa mana bugun bizda hozir soat kechasi 12 yarim bo'ldi mana. Ya'ni bugunmi, ya'ni kecha deymiz to'g'rirog'i. Kecha short videomda mana shu nima qilgandim men. Ya'ni Polshadan borgan, O'zbekistonga borgan Toshkentda hozirgi kunda, shu Toshkentdagi Ali besplatni priglashaybini berayotganlar, ya'ni insonlarni albatta takror yana men sizlarga aytib o'tishim kerak. Albatta buni ya'ni juma kuni, ya'ni oxirgi kuni albatta bunga shoshilinglar va yana ba'zi bir haligi mana shu gruppadagi adminlarimizni aytishi bo'yicha, nima qilishlik bo'yicha, masalan, ko'pchilik yana undan tashqari kirib chiqqan bolalar ham aytayapti buni. Yonida deydi bir nechta deydi haligi o'zimizni o'zbeklar yoki bo'lmasa shu Qirg'iziston, bilma Qirg'izistonlik dedimi, Qirg'iz dedimi, bolalar bor ekan. Xullas mana shu bolalar dedi, haligi ko'proq sal nima gap so'zlarga aralashi boshqa qilib nima qilyapti. Xullas haligi biz o'zimiz besplatni priglashenyani, priglashenyani ertaga olganlaringdan keyin pulini misol haligi nima deydi, zayafkaga qo'yishlikdi, ya'ni biz qo'yib beramiz 300 dollardan deb aytyapti ekan. Ya'ni buni men qisqa haligi short videoda sizlarga bir haligi nima to'liqroq qilib aytib bera olmadim. Iloji boricha mana shu insonlarga siz sizlar misol nima bo'ladi, nima deydi, ertaga bilib bo'lmaydida. Albatta biz bu narsani e'lonini qilib qo'ydik. Albatta bunga shoshilinglar tezroq borishlikka, lekin mana shunday atrofida yurgan insonlarga bir ishonib qolmanglar. Faqatgina ana shu robota datilni o'zi bilan gaplashib, chiroyli gaplashib shu yerda nima qilinglar. Xudo xolasa albatta shorts videoda aytib o'tganman men, mana shu nimamizni ham xudo xolasa bir yo'lga qo'yamiz. Ya'ni buni zayafkaga qo'yishlikdi, ya'ni besplatni zayafkaga qo'yishdi va bundan tashqari men shu kanalimda ham chiqarib qo'yganman albatta bu narsani. Polshaning elchixonasiga shu zayafka qo'yishlikdi. Albatta men buni ko'rsatilgan, ya'ni ko'rsatib o'tilgan va yana bilmaydigan insonlar bo'lsa ko'rishlari mumkin bundan tashqari. Chunki ya'ni bizning maqsadimiz mana shu misol sayohat olamini, Yevropadagi o'zbeklar degan gruppamiz, butun Instagramdagi hatto shu sayohat olami kanalim bo'lsin meni, shu o'zimni profillarim bo'lsin. Bu maqsad mana shu millatga bir haligi nima deydi, ya'ni xizmat qilish to'g'rirog'i, ya'ni bir so'm pul olmasdan, boshqa qilmasdan. Kimlardir mana misol ba'zilar aytyapti, sizlarning maqsadlaring mana kommentariyalarda shorts videoni chiqargandan keyin kommentariyalarda ham aytib yozib qo'yishdi ba'zilari. Bularni ham maqsadi pul, bularni balo piston deb. Endi bu shunday insonlar ham albatta chiqadi, mayli. Avvalo Alloh ularga insof bersin. Lekin bilinglar, men aytib qo'ygan narsam, mana shu men kanalimda chiqargan narsam, albatta buni mana shu Polshada yurgan ukalarimiz qattiq tayyorlab, Zoir aka mana shuni bir nima qilib yuboring dedi. Mana shu adminlarimiz bo'lsin, shu adminlarimiz ham nima qilib, Zoir aka mana shuni xabarini tezroq berish kerak, YouTube'da ham boshqa yerlarda ham hali ko'proq tarqatish kerakki, bu insonlar ham albatta 2 kunlik, o'zi normalda meni bilishimcha 2 kunlikka borgan odam ko'pligi uchun, hozir O'zbekistonda juda ham ko'p odam haligi Yevropaga chiqishlik uchun, Yevropa davlatlariga chiqishlik uchun nima qilishyaptida, misol nima deydi, oshiqcha darajada, ya'ni talab kuchlik. Shuning uchun ham misol nima deydi, shu juma kungacha bular, bu odamlar qolishibdi, ya'ni nima qilishlikka, odam ko'pligi uchun juma kungacha, ya'ni nima qilay. Albatta yana ham bir ko'payishligi mumkin. Mana shu videolarni ko'rgandan keyin haqiqatdan mana misol shorts videomni qo'yganimdan keyin juda ko'pchilik yana ertadan boramiz dedi. Ya'ni men kecha qo'ygandim, mana bugun yarim kechasida men sizlarga qilyapman hozir video. Xullas aziz do'stlar, ya'ni aldanmanglar. Etga borib turib misol boshqalari sizdan pul talab qiladigan bo'lsa, boshqa qiladigan bo'lsa, ularga bir so'm pul bermasdan shu haqiqatdan ana shunda turib, mahkam turib talab qilinglarki, misol haliga nima deydi, oldiga to'g'ri misol ana shu insonlar o'zlari o'zbekcha bilmaganligi uchun, boshqa bir haligi ruschani bilami bilmayman, menga qorong'u narsa, lekin haligi bular o'zlari ichkarida ba'zi tashqarida odam qo'yib qo'ygan, haligi biz o'zimizni o'zbeklarni yo shunga o'xshagan bir haligi odamlarni qo'yib qo'ygan bir xizmat qiladi, xolis xizmat qilasan deb. Lekin mana shu insonlar ham misol albatta bu pul borku, insonda har turli olib ketadida, bular ham darrov aqlida bir narsani fikrlab turib nima deydi, haligi odamlarni pulga kirgizishligi ham mumkin. Mana shularni misol kirgan inson shart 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 gapirish kerakda, misol ana shu insonlarga gapirib berish kerak, senlar nima qilib shu besplatni priglashenya qanchadan qancha YouTube'da shu xabarlarni qilishyapti, boshqa qilyapti, shuning uchun keldik, senlar hozir bu yerda mana shunaqa qilib odamlaring nima qilyapti degan gap so'zlarni qo'rqmasdan shart kirib turib aytish kerak.
Avrupa ekemez eskemen, lakin hakikatta şata yapırıp yetkizip bu işini gerek. Albatta bana şunun için mesela bir kişkene kıskaça bir video kılıp hazırca ben tayarlayıp nüma kılıslarla çıkar yapman. Şu misal aldanıp komiler, yeter ki sizlerden bir pul talep kıladırken bulsa, yok dostlar. Pul getirme veya kirgenlikin, kirgenizdenkin üyerde misal köpçülüğü benden soradı yani bazı bir narsalarda soruşken narsaları buldu. Zahireke ette misal Ali kök pasporttan bol uğradı mı? Zagran pasportumuz yok diyetken insanlar var. Lekin bazı bana misal özümüzü adminler misal aşı grupada hyper kütürüştü. Bazı insanlar kirip çıkıptı bana şunları ait işi boyunca. Kirip çıkan insanlar bana şu biyometrik kök pasportundan kirgen. Yani bu yan bola verirdi. Siz çıkan izden kigin, hakikaten siz suhbattan çıkan izden kigin, ertege nima deydi? Zagran pasportu için yani birer haftadan kigin Zagran pasportu kebir boş vurup Zagran pasportu ziyem çıkarıp olup toyinki sizga priglashenie kelgancha priglashenie esa qanday keladi? Albatta siz uyga kirganingizdan keyin sizga darhol priglashenie chiqarib bermaydi bular. Faqat shu suhbatdan o'tasiz, sizni dalnilaringizni, butun adresingizni, qo'lingizda nima ish keladi, mana shu narsalarni so'raydi va bundan tashqari bular hammasini kompyuterga kirgizib, ertaga Polshaga qaytib kelgandan keyin bu yerda Polshaning migratsiyasi bilan gaplashib migratsiyadan ijozatini olib, mana shu insonlarni biz ishga chaqiryapmiz. Qo'lda mana qanaqa ishlar keladi. Mana shu firmamizga yoki fabrikamizga chaqiryapmiz deb turib, bular shu migratsiyadan ijozat olib, migratsiya okey qilgandan keyin priglashenie chiqarib, sizlarga to'g'ridan adreslaringizga jo'natadi. Albatta bundan ham xabarlaring bo'lsin, ko'pchilikda yana xabari yo'q. Ya'ni bu insonlarda misol juma kuni qaytadi deyapti-yu, agar talab yana ham ko'proq bo'lsa, albatta bu millatimiz borib turib, yana ham misol ko'pchilik borib turib, yo ketma, bizni mashin nima qilgan ishimizni hal qilib, keyin ketgin deb balki talab qilsalaring, balki yana ham bir uzoqroqqa bir qolib, ko'proq yana insonlar Yevropaga chiqib ishlashlikka bir imkoniyati qisa bo'ladi albatta. Buni albatta shu kirgan insonlar ana shu yerda turib, hali to'planib bir nima qiladigan bo'lsalaring, nima deydi? Ashu Yevropadan borgan, shu Polshadan borgan insonlarga, rapoda datillarga bir iltimos qilsalaring, albatta qolishligi ham yana ham mumkin. Shuni albatta sizlarga men yetkazib qo'yay degandim, chunki albatta men buni video qilib chiqishimdan maqsad shu millatimiz aldanmasin. Ya'ni aldanib qolmasinki, ertaga misol ashu bizni o'zimizni ashu yerda yashayotganlar darrov haliga boshqa narsaga ham nima qilish boryapti, darrov pullik qilishib olishyapti. Shuning uchun ham iloji boricha ehtiyot bo'linglar. Biz mana shu misol mana shu insonlar xolis borgan meni bilishimcha Yevropadan xolis mana shu insonlar O'zbekistonda juda ham talab ko'p bo'lyapti hozir deganligi uchun priglashenie ana shu yerda insonlar bilan gaplashib haqiqatdan ko'p shikoyatlar tushganligi uchun ana shu fabrikalarga bu insonlar to'g'ridan o'zimiz borib o'zimiz ashna qilamiz insonlar haqiqatdan konstantil ko'p konstantil nimalar pul talab qilyaptikan degan maqsadda bular insonlar borgan o'zlari o'zimiz ashu yerda qilamiz hal qilamiz shu ishlarni hal qilib qaytamiz degan lekin albatta buni hali bir 10 kunda 15 kunda 20 kunda hal bo'ladigan ish emas lekin albatta bizni meni qo'limdagi narsa emas bu yoki bo'lmasam nima deydi albatta ana shu yerdagi robot adatlarni o'zining qo'lidagi narsa biz hech kim emasmiz faqatgina buni millatimizga nima deydi bir xabar berib qo'yyapmiz xolos faqatgina bizni qilayotgan ishimiz shu eshitdik shu yerdagi insonlar bilan biz bular bilan birgalikda bir hamkorligimiz ham yo'q boshqa narsamiz ham yo'q haqiqatdan besplatligini bilganligimiz uchun sizlarga bir video qilib chiqardik va shu Yevropadagi o'zbeklar bo'lsin va Instagram kanalim bo'lsin YouTube kanalim bo'lsin bu yerlardan misol hali e'lon qilib chiqaryapmiz koshki mana shu bizni o'zbeklar ham mana shu yerlarga o'xshab turib xolis bir xizmat qiladigan insonlar bo'lsa mana men YouTube kanalimda chiqarib mana shu insonlarni mana shu insonlarga sizlar nima qilinglar mayli haligi xizmat haqqini olsin lekin oshiqcha darajada olmasin mana misol hozir zayavkaga qo'yishlikni ham hattoki oddiygina zayavkaga qo'yib berishlikni kimlardir 300-250 dollar sizlardan istayapti qilganlar ishi nima siz priglashenyangizni ko'tarib turib shunday olib kelasizu odamga taslim qilasiz odam o'tirib ana shu yerda bir 10 minut vaqtini shu sarflaydi to'g'ri mayli misol siz bilmas ekansiz millatimiz bilmas ekan shu narsani bilmagan insonni faqat shu kompyuterda ularni saytlariga yoki bo'lmasam haligi Polsha elchixonasiga kirib turib saytiga kirib turib shu yerdan sizni ismingizni familiyangizni butun dalnilaringizni yozib to'ldirib jo'natib yuboradi mana shunga noinsof 250 dollar olyapti o'zbekistonda bir oyda bu millat misol ishlab turib mana shu 250 dollar topayotgan bor topmayotgan bor shuning uchun ham misol men bizni achingan maqsadimiz nima deydi hali achinayotgan narsamiz mana shu narsa o'zi приглашение ham бесплатный hamma narsa o'zi aslida бесплатный mayli mana shu insonlar bilmayotganligi uchun mana shu insonlar mana men to'ldirib beraman
Mene hizmet hakkım 20 dolar boladı. Bitti dolar verişim. Ya 10 dolar sen eğer hakikaten 10 dolardan ham dolar beradigan bolsa bor ku. Qanchadan qancha inson ha mayli 10 dolar da berib turib, masalan kuniga 100 ta odamnikini to'ldiradigan bo'lsa ham, bilasizlarmi 10 dollardan qancha pul bo'ladi? Başta bir 1000 dolar pul bo'ladi. Misolda, hozir chunki Yevropaga chiqish hali talabi juda ham kuchli. Ko'pchilikda qo'lda prilashenasi bor, hali zayafga qo'yishdi bilmayapti. Mana shunday misol xolis insonlar chiqsin. Mayli xizmat haqqimni olaman 10 dollar bo'ladi. Yoki bo'lmasa 20 dollar bo'ladi. Mana menga murojaat qilishaversin. O'zbekistonda qayerida bo'lsa bo'lsin deb shu nima qilinsa, albatta bu narsalar bu hal bo'ladigan narsa, lekin afsuski bizning millatimizning ko'pchiligi borki, mana shu 5 ta barmoqda shunday qilib hammasini og'ziga tiqib olib, shunchalik bir hali millatni qiynayapti xolos. Va bundan tashqari azizlar, Serbiyada ham juda ham bir qiyinchilik. Xudo xolasa bu haqida bir alohida bir video qilaman. Serbiyaga kelmanglar. Serbiya davlati na Schengen zonasi u yer, na bir Yevropa birligi. Yevropa birligiga kirishlik uchun ya'ni O'zbekistonda qanday viza olib kirayotgan bo'lsangiz, Serbiyadan ham xuddi shunday viza olib kirasiz. Serbiyaga kelmanglar, juda ham ko'p Serbiya haqida shikoyatlar juda ko'p. Hamma dod deyapti Serbiyadan. Hattoki juda ham bir qiynalib ketgan, hali achinarli holatga kelgan holatlar bo'lgan. Albatta buni men vaqtim bo'lganda albatta bir video qilib chiqarishga harakat qilaman. Mayli do'stlar, meni eshitganlaring uchun sog' salomat bo'linglar. Albatta, prilashenaga harakat qilinglar.